Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'la yaxshimisiz? Charchaysiz? Salomatmisiz? Yaxshi? Yaxshi. Bu sizga bayramga xola. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklaymiz. Umrlaringiz ziyoda bo'lsin, baxtlaringiz baxtga butun bo'lsin, ikkovini ham shuncha qari hamma. Rahmat xola. Baxtingni ko'rayapsizlar. Shu zotdan duo qilaveringlar. Ularning mushkullari. Shunaqa oson misol. 8-martga siz nima uyalasiz? MBM Bazar jamoasidan arzimasa ham kichkina sovg'amiz. Yaxshi yuribsiz. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan arzimasa ham shu sovg'amizni qabul qilib olasiz. MBM Bazar jamoasi. Ha. Salomat bo'ling. Bayramlaringiz bilan sog' bo'linglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 8-mart bayrami bilan ayollarni tabriklab yuribmiz. Arzimasa ham shu sovg'amizni qabul qilib oling. Bu bayram kuni ham ishlayapsiz ekan. Bayramlar emas. Umringiz uzoq bo'lsin. MBM Bazar jamoasidan. Assalomu alaykum. Xola yaxshimisiz? 8-mart bayramiga mana shu gul sizga beryapman. MBM Bazar jamoasidan. Umringiz uzoq bo'lsin xola. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Charchamang. Xo'p. Mayli. Mana bugun MBM Bazar jamoasi nomidan arzimas bo'lsa-da sovg'alarimiz bilan onalarimizni, opalarimizni xursand qilishga harakat qildik. Baxtimizga doim sog' bo'linglar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol.